Aynı damlarda Obşir mahallasida obod ko'cha, obod xonadon ve obod mahalla doirasida olib borilayotgan ishlar qizg'in davom etmoqda. Bugun, ya'ni 2-avgust kunida ham viloyat ichki guruhi a'zolari aholi xonadonlarida bo'lib, ularning turmush tarzi hamda yashash sharoitlari bilan yaqindan tanishdilar. Shu asnoda ularni qiynayotgan muammolarga e'tibor qaratilib, kamchiliklarni bartaraf etish yo'llari izlandi. Bu mahallani har tomonlama obod qilish uchun barcha kuchlar safarbar etilgan bo'lib, aholini qiynab kelayotgan toza ichimlik va sug'orish suvlarini qisqa fursatlarda olib kirish ishlariga katta e'tibor qaratilgan. Ayni damlarda xonadonlarni ichimlik suviga ulash ishlari jadal olib borilmoqda. Buning uchun zarur bo'lgan suv quvurlari ham olib kelindi. Ularni bir-biriga ulash ishlari boshlab yuborilgan. Bundan tashqari ichki ko'chalarga tosh to'kilib, ta'mirlash ishlari ham amalga oshirilyapti. Yaroqsiz holga kelib qolgan transformatorlar ta'mirlanib, qishki mavsumga shay holga keltirilmoqda. Zarur bo'lgan ehtiyot qismlar yangisiga almashtirilyapti. Mahalla ahlini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida ma'naviy tadbir ham o'tkazildi. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Surxondaryo viloyat bo'limi tomonidan Obshir mahallasida aholi o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib etish maqsadida yangi O'zbekistonda Obshir obod manzilga ma'naviy makonga aylanadi mavzuidagi tadbir mahalla ahli uchun haqiqiy bayramga aylanib ketdi. Tadbirni viloyat bo'limi rahbari Nargiza Rahmatullayeva kirish so'zi bilan ochib, barcha yig'ilganlarni bugungi shodiyona bilan muborakbod etdi. Shundan so'ng kitobxonlik doirasida viktorina o'tkazish, tumandan yetib chiqqan Tog'oy Murod va Qo'chqor Norqobil kabi zabardast adiblarning asarlar taqdimoti ham o'tkazildi. Maktab kutubxonasiga kitoblar jamlanmasi topshirildi hamda ijtimoiy, ma'naviy ko'makka muhtoj oila farzandlariga kitoblar sovg'a qilindi. Ushbu tadbirda faol ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Tuman madaniyat bo'limi hofizlarining sho'x va o'ynoq qo'shiqlari barchani davraga chorladi. Ular dildan quvnab raqsga tushdilar. Bunday tadbirlar yana davom etadi.